Assalomu alaykum, tog'lar. Bugun mana крыша ni обзор ga keldik. Ustakalar ishlayapti. Hormanglar, ustakalar. Salomat bo'lsinlar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ha, bo'lyaptimi? Bo'lyapti sekin. Ha, charchamanglar. Xudo xohlasa, крыша lar bitib qolibdi o'zi. Ha, Ancha. Qoldi. Shu bo'yi rosa baland bo'libdi-yu, nechi bo'ldi buni bo'yi? 1,5 metr bo'ldi. Ha, yaxshi. Yaxshi, zo'r chiqibdi. Qaydansizlar o'zlaring? Qo'qondan, vodiydan. O'ta zo'r, mana anaqalari ham zo'r qilingan, bunaqalari, стойка lari, straplari, hammasi o'ta zo'r qilingan. Ustakamiz, mana ustakamiz, ha, Qo'qondan deyaptilar, Qo'qon, Yangiqo'rg'onlik ekan. Заказ bo'lsa, telefon qilinaveradi deyapti. Qancha bo'lyapti, ustakalar, bu baholari, narxlari? Kvadrat 80 ming bo'lyapti. 80 ming. Ustakamiz boshqalarda qarab turadi. Ha, yaxshi. Ha, sal kami ham bo'ladi, telefon qilsa. Xudo xohlasa, kelishyapti. Hozir holatiga qarab kelishaveramiz. Любой fason, любой Любой formada fason. Qilinaveradi, a? Bo'ldi, akalar, ana любой fasonda yopib berilar ekan, hammasini qilaveradi ustakamiz, ha. Sliplarni metri Nomerlaringizni aytsangiz, telefon qilsa qiziqqanlar. 95lik. 95lik. 005 19 92. 19 92 nomeriga telefon qilaverasizlar. Заказ O'zbekiston bo'yichami yo faqat? Ha, O'zbekiston bo'yicha qilinaveramiz. O'zbekiston bo'yicha qilinaverar ekan. Aka, salomat bo'linglar, charchamanglar.